Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana Playzilla Uz kanali va bugun yana bir bor biz DLS o'yinida video olamiz. Biz bugun DLSda Chelseaga qarshi to'qnash keldik do'stlar. Sovuqqon Chelseaga qarshi O'zbekiston, ya'ni Yulduzlar qiroli. Demak, o'yinni boshladik. Sizlar esa kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. 500 taga oz qolgan, juda ham juda ham oz qoldi do'stlar. Obuna bo'lib qo'ysanglar yaxshi bo'lardi. Qani, biz boshladik. Dynamic Stars'dan bitta o'yinchi olganman. Uni ham videoda oxirida It's a ko'rsataman. 4-2-3-1 formation, an attacking version of the 4-5-1 with three forward midfielders supporting the Balanced attacking o'tkazib olamiz. Valverde. Shot in. Oy, oy, oy. Goodness me, that was close. That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up. Nuno Mendes. Gets it on. Vitinha, Vitinha. Yana Nuno Mendes. Valverde. Valverde with the ball. Mbappe. Haaland. Haaland. Gol. Assist to Kylian Mbappe. Enzo Fernandez. Давай. 300% yutamiz do'stlar bu komanda. 300%. Cole Palmer. Cole Palmer iflos yomon otdi. Joao Pedro. Lekin Nuno Mendes Mendes wins the ball. qaytardi. Oy oy oy. Давай pressing. Voy. Chalobah with the ball. Valverde. Bastoni. Oy oy oy, ololmadi. Santos in possession. Hakimi Hakimi. Yaxshi. Oxiri Hakimiga borib to'xtaldi. Xato, xato jigarlar, gol urishingiz xato. Chiranmang. Ketdi, ketdi Mbappe. Noto'g'ri pas. Cole Palmer. Palmerdan kim o'tadi? Rivaldo. Whipped in with pace. Okay. Rivaldo. Rivaldo. Rivaldo is the best. Rivaldo On the dribbles it best. Forward. Rival It's Caicedo. Lihat nah. Ha, ha. Short throw. Omma yomon ketuvdi. Omma yaxshi ketuvdi Rivaldo. Etham, Kylian Mbappe. Sanchez. Day, ворота si chiqdi. Olib qo'yish kerak to'pni, блядь. Nimaga? Nimaga? Men possession bo'lmayapman hozir. Mbappe, yugur. Nimaga aynan menga tushganda tugaydi? Nimaga? Ular hakamni sotishib olyapti do'stlar. Ikkinchi marta sotib olishi. O'tgan safargi o'yinimizda ham hakamni sotishib oldi bular. Lekin ashanga qaramasdan men yutganman. Voy. Haalandni ham sotib oldimikin amma? What a chance! Yo'q, Haaland sotib olganda gol urolmasdi. 9ga saydi birinchi golni. Meni o'yinchilarim sotilmaydi, shuni bilib olinglar jigarlar. Vitinha with the ball. He's closing in Gol! on goal. Gol! Vitinha! Slotted home. Ko'ryapsizlarmi? Qoqaman. Back underway, but how will this team respond? Любой ni olamiz, любой ni. He's Yana taken Vitinha. Back possession. Voy. Tries the long pass. Mbappe yugurib qo'y endi oxirigacha. Won the ball. Mbappe ham aytmas, yugurgandek emas, yugurgandek vrachga. This team look eager for more goals, and it's looking Mohamed like Salah. They'll get them. Will it Voy. go in? That strike was off target. Lekin нормальный, нормальный. Chelsea o'zi qattiq komanda, qattiq, qattiq. Chelsea. Mbappe. Chelsea. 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 Fofana tackles. Sharhloqchi bo'lsammikin? La Haaland. Haaland. Has a crack. No, блин. Nimaga? Nimaga bunaqa bo'laveradi? He's putting in a player of the match Fofana, performance. Fofana, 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 Estevao. Fofana. Mendes wins the ball. El Bicho. El Bicho. Knight gets it away. El Bicho. They've Voy, won control Haaland of the ball. Jinni. Блять. Да, yana bitta o'yin o'ynaymiz. Valverde tackles. Yana bitta o'yin o'ynaymiz. Yo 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 gol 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 gol. He's scored a brace. Erling Haaland, Erling, Erling. Moving it nicely. Nimaga We're into mendan? time added Nimaga on now. mendan? There's activity on the touchline. The subs are Out. eager to get their chance today. Alessandro Bastoni. Ah, they didn't Full give their opponents a chance. 90 minut 3-0 hisobida sovuqqon nima international sovuqqon komandani yemini yedirdik, do'stlar. Короче, Portugaliyaga qarshi o'yin bor ekan Urugvay bilan. O, Arda Guler, Arda Guler. Arda Guler. Ha, do'stlar, men sizlarga Dynamic Stars'dan bitta olgan o'yinchimni ko'rsataman degandim. Qani? Qayerda qoldi? Rezerv, ha, mana mana. Rio 82 holatida DM da turar ekan. Xo'p, do'stlar, demak, Chelsea'ni ham g'olib qildik. Bo'ldi, demak, bugungi videomiz yakunlandi, do'stlar. Kanalga obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Bugungi video qisqa bo'lganiga qaraganda juda ham qiziq bo'ldi degan umiddaman. Hammaga xayr, sog' bo'linglar. Ey, to'xtanglar. Ha, bo'ldi. Sog' bo'lasizlar, jigarlar. Sog' bo'linglar.